Ha. Tug'ilgandan. Ha, mayli. Alloh qolgan joyi sog' saqlabdi. Qarang, qanday Xudo buyuk. Undan battar qilib qo'ysin mana. Omon bo'ling, shunday aka. Xo'p, bitta qarab chiqay, qani mashinasiz. Kimni nomi edi aka mashina? Yana keyin chiqadimi bundan? Ha, keyin chiqsa yaxshi. Xo'p, 2008 soni трамблёр. Nechi pul so'rayapsiz aka? Endi man xaridor, siz sotuvchida aka. Aytavering. Pasaytirishga harakat qilib aytingchi. O'zim olishda 35 olganman aka. Uni eslamaymiz. Uni eslagan foydasi. Foydasi. Qarang, Motor qilganmiz. Dekabr, yanvar, dekabr oyi man mashinalarni ustiga pul qo'ymay sotadim. Men oldimgacha kelmadingiz. Men sizni shu yerda Akmal aka deb kelganman-da. Ha, u Akmalman deyaveradi ular. Shunday Ha. deyapti. Oting nima desa Akmal deydi. Shunday deyapti. O'sha uchun ham sherik desa yomon ko'raman. Endi otamni sho'x bo'lganini eshitganman. Endi ular sakraganmi yo'qmi bilmayman. Instagramda ko'rib, keyin kelganman shu yerga otamiz sho'x bo'lganmi, yo'q, bilmasam enasi kelganmi o'zi. Endi otam sho'x bo'lganini bilmayman. Ko'pchilik Akmal joyga keldim desa, ha, o'sha menda Akmal deb turishadi. A siz Instagramdan ko'rgansiz, o'xshamaymiz-ku. Keyin nima qildim? Ha, mayli, uni ham rizqida. Xudo berganini qanday qilib olib ballada yedirish hammani o'ziga bog'liq. Mayli aka, joni sog' bo'lsin. Nechi pul sotamiz aka? Ismingiz nima? Turdimurod. Turdimurod aka, nechi pul deysiz? Hammasi nima deyman? 30 deyman, so'rayverasiz. Sizdan endi. Qarang, Turdimurod aka, bir guring, haqiqat guring. Ezmayman, mayda ham so'ramayman, baland so'rayman. Shuni родной ini narxini so'rayman. Jon aka, pulus kerak emas. Bugun xayrli juma kuni. Rahmat. Aka, 24 million beraman, bering, olib qolaman. Salgina baland so'raman. Salgina baland. Ha. Savdomdan baland so'raman. Chunki ko'rib turibman, nima qilaman ezg'ilanib aka. Alloh o'zi shifo bersin aka. Harakati bormi, yo'qmi? Harakat bor-da. Og'riq sezyapsizmi? Ha, задний olmaydi, oldiga haydaydi. Oldiga haydaydi, задний haydaydi. Ha, orqaga ham ishlab ketar aka. Nasib ishlab, shuncha bo'ldi, shu yerga ham shukur qilish kerak. Ha. Зато yog' almashtirib turibsizki. Ha, shunday. Yaxshi bo'lib ketadi. Shunday. 24 million yaxshi pul, bering. Chin aka yaxshi pul so'radi. Ha, bu yoqda guringlashib, man xuddi bir kasal odam bilan gaplashganday bo'lmayapman-da, o'zi ruhiyatdan kuchli, zo'r. Yaxshi bo'lib ketasiz man shu uchun. Nasib, yaxshi bo'ladi. Shuncha bo'lganiga ham shukur deyapman aka. Ha? Yotdik ham mana bir yil qimilladi kerak bo'lsa. Xudo shuncha qilib bo'ladi. Ko'rmalasam bo'ldi degan kerak bo'lsa. Aka, to'g'risini aytgan. Alloh sevar. Ko'rmalasam bo'ldi degan. Alloh sevar, Alloh buyuk. Aka, ko'rdingizmi mana? Siz o'rmalashni so'radi, sizni meni oldimgacha yurg'izib keldi. Siz endi osmonga uchishni so'rang-da, yurg'izib qo'yadi. Shunday. So'rash kerak. So'rash kerak, omon bo'ling. 24 million naqd pul, faqat rozi bo'ling, jon aka. Xo'p? Rozimisiz? Rozi bo'ling. Texpasportni olib berasiz, barakasini bersin. Xo'p, akalar, обзор ini aytaman. Agar kimgadir Nexia 2 kerak bo'lsa ko'rsin. Soni трамблёр, люкс без konditsioner, metan gazi bor, general давление chiqadi. Родной joyini sanab o'tib ketaman. Tomi to'rtta стойка si, arqa kapoti родной. Qolgan joyi aslis bo'lgan, lekin oldi ham orqasi ham butun Nexia. Генеральный давление chiqadi. 24 millionga olindi akalar. 24 millionni o'zi sotaman. Bormi ichimizga oluvchi? Ya, bu ham xastani og'ayni qilib olgan ekan. Nima balo bo'ldi aka sizlar? Yosh yigitsiz bilaman, nechinchi yilsiz? 94. Siz nima buni og'ayni qilib olgansiz? Alloh sinovi. Aytamiz hozir, olmasa ham turamiz muxtor. Muftani ham olyapti, ishlatmas ekan. Menga gazni qo'yib berasiz deydi-ku. Ya, omon bo'ling, hazil. Ikkovlaringiz ham sog'ayib ketinglar, qarang. Tavba qildim, tavba qildim. Astag'firulloh, Alloh chevar. Qarang, bir sizni mashinangiz akamga ketyapti. Alloh suygan bandasida biza ham. Mayli, jon aka, 24 millionga oldim. Обзор ni yana bir aytib o'tib ketaman, baribir bilib oling. 2008 soni трамблёр люкс без konditsioner, metan gazi bor. Родной joyi. Tom to'rtta стойка, arqa kapot родной. Qolgan joyi yengil asizit bo'lgan, lekin oldi orqasi butun, kerakli joy. Motorini endi bu odamdan so'raymiz. Yog' yeydimi, yo'qmi? Yo'q aka, motor Motorni qilganman debdi. Генеральный chiqar ekan. Ularni ko'radi. 24 million bo'lsa sizga o'tdi. Rozimisiz? Duoga bo'lib qo'yasiz, rozi bo'ling. Aka, Baraka topsin. mana amalladik, oldik, sotdik, rozi bo'lasiz, xo'p sizlar. Rozi deyapman. Mana texpasportni dokument qilib beravering aka.